Samarqandda yo'llarni yamash o'rniga blogerni qamashdi. Gap shundaki, Samarqand viloyati Urgut shahrida bloger yo'llardagi o'ydim chuqurlar basseyndek bo'lib ketganini aytib, unda cho'milganini videoga olgan va ijtimoiy tarmoqqa joylagan. Buni qarangki, yo'llarni yamashdan oldin blogerni qamashdi. Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ma'lum qilishicha, bloger jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan buzish yoki axloqqa zid xatti-harakatlar amalga oshirgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga ko'ra ayblangan va unga 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Dilmurod, mana cho'milgan joying tuzalyapti, ustalar ishlayapti. Bitta cho'milish kerak ekanda bu yamalar uchun, ha? Nima deding? Hamma yamalarga bir cho'milib chiqamizmi O'zbekiston bo'ylab? Eng qizig'i, bloger yamada cho'milib, ortidan 10 sutkaga qamalganidan keyin yo'llardagi basseynlar yamalgan. Bunday holatlarni ko'rib, O'zbekistonda yamalar yamalishi uchun bog'cha opalar lopatka ko'tarib ko'chaga chiqishi, blogerlar borib cho'milishi kerakmi deb qolasan kishi. Xo'sh, bu borada siz qanday fikrdasiz? Albatta izohlarda yozib qoldiring.